أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. نحن ضيوفكم من الهند، أتينا بلادكم لنستفيد من مشايخنا النقشبنديين، ولا سيما سيدهم وإمامهم الشيخ بهاء الدين نقشبند البخاري رحمه الله تعالى وأعلى الله درجاته. Janob Rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat durudlardan so'ng Alloh taolo Qur'oni Karimda eslating. Eslatma mu'minlarga albatta asqotadi degan oyatiga muvofiq biz Hindiston ulamolari, Hind xalqi mana shunday muborak zaminda sizlarning yurtinglardagi deyaptilar. Ayni Xo'ja Bahvoddin Naqshbandni biz ayni silsilalaridan, ya'ni u kishining shogirdlari, muritlari bo'lib shunday ulug' zotni ziyoratlarga sizlarning yurtinglarga tashrif qildik deyaptilar. وصلت إلينا في بلادنا الهند هذه السلسلة النيرة المباركة من بلادكم. Albatta mana shu bizda Xo'ja Bahvoddin Naqshband ko'proq bu Hind o'lkasida ham u kishining mana shunday muxlislari, muridlari, u kishining silsilalarini, bugungi kundagi ilm ijodlarini davom ettiruvchi shaxslar borligini eslatamiz deyapti. هاجر من هذه المنطقة المباركة الإسلامية الشيخ الباقي بالله إلى الهند واستقر في دلهي، وتربى عنده الشيخ أحمد السرهندي الملقب بمجدد الألف الثاني رحمه الله. Bu Hind o'lkalarida ham mana hozir yuqorida nomlari zikr qilingan ulug' zotlar ayni Naqshbandiya tariqatini silsilalari borligini bayon qilyaptilar. والآن فيوضات وبركات الشيخ أحمد السرهندي الإمام المجدد مبسوط في مشارق الأرض ومغاربها في كل بقعة من بقاع العالم. الشيخ مجدد الفساني mana Mujaddid al-Fasahiy u kishi ham mana shunday katta Hind ulamolardan bo'lib bizni ayni mana shu Naqshbandiya tariqatini u joylarda tarqatib eng katta yetuk ulamolardan ekanligini izhor qilyapti. وقد أعجبتنا زيارتكم وفرحت قلوبنا واطمأنت أنفسنا بزيارة هذه الوجوه الطيبة، ولا أطيل عليكم ولكن لي كلمة إليكم أمانة أريد أن أقدمها إليكم إن شاء الله. Bu diyorlarga kelishlikdan maqsad albatta qalblarda taskin topib, mana shunday ulug' diyorlardagi zotlarni ziyoratini qilib, tinchlik, omniyat, har bir joyda tinchlik, ya'ni yaxshilikni tarqatish ma'nosida ziyoratga keldik. جاء الإسلام إلى بلادكم في عهد الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. Bu yerga ham ulug' sahoba ikromlarning qadam yetgan diyorlar. ولكم ولأهل بلادكم إسهام طيب في تكوين المكتبة الإسلامية. Bizda mana shu diyorlar ham islom olamiga o'zini hissasini qo'shgan eng ulug' shaxslar hisoblanadi. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana shunday ulug' diyorlardan kelib bizning yurtimizda aynan shunday ulug' zotlarni ehtirom ko'rsatib, bu diyorlar islomga, ya'ni dunyoga islomni tarqatishga sababchi bo'lgan ulug'larning diyori ekanligini bular ham his qilib mana shunday ulug' diyorda ziyoratga tashrif buyurdi. أصح كتاب بعد كتاب الله على وجه الأرض منسوب إلى بلادكم. Alloh subhanahu va taoloning kitobidan keyingi kitob, ya'ni hadis muborak to'g'risida, Imom al-Buxoriy to'g'risida
aytadilar. أكثر المحدثين من بلادكم Aksariyat muhaddislar bizni diyordan ekanligi, ya'ni o'sha Termiziy, Imom Termiziy bo'lsin, Sahhaza, Imom Termiziy, Imom Buxoriy ayni bizni diyordan ekanligini ular mana e'tirof qiladi. وأئمة الفقه كذلك من بلادكم. Fiqh borasida ham ayni eng ulug' mo'tabar zotlar Burhoniddin Marg'ul ayni bizni diyordan ekanligini e'tirof qiladi. نحن نعلم أنكم مررتم بأصعب مرحلة من تاريخكم في الزمن الماضي. Sizlarning yurtinglardan shunday o'tgan ulug'larning kim ekanligini, sizlar qanday zot ekanliklarini biz juda ham yaxshi bilamiz dedi. ولكن الله تعالى أكرمكم مرة ثانية بحرية العقيدة وحرية الدين وحرية الإسلام. Mana bugunga kelib mana shunday bir hurriyat, emniyat, mustaqilliklar yana dinimizni qaytadan bizni o'zimizni qo'limizga qaytarib berdi. فيجب علينا أيها الإخوة أن نعود إلى ماضينا المشرق. Albatta bu har birimiz uchun ibrat bo'lishi kerak. O'tmishni ko'rib fikr qilishimiz kerak. عزتنا وكرامتنا ليس إلا في اتباع رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Biz Nabiy sallallohu alayhi va sallamga ergashmas ekanmiz, sunnatlariga, u kishini qoldirgan boy